Kuni kecha Ellikqal'a tumanidagi ovul fuqarolar yig'inlarida tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan aholi o'rtasida yong'inlarning oldini olish bo'yicha targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Aholi bilan o'tkazilgan uchrashuvda favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari yong'inlarning oldini olish, is gazdan zaharlanmaslik haqida to'liq ma'lumot berishdi. Darhaqiqat yurtimizga kuz faslining sovuq va shamolli kunlari kirib keldi. Barcha o'z xonadonida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlikni ko'rib qo'yishgan va ko'rishda davom etishmoqda. Kuz-qish mavsumida albatta isitish moslamalaridan doimiy tarzda foydalaniladi. Hozirda qishloq joylarga gaz yetib bormaganligi sababli xalq tili bilan aytganda gaz balonidan foydalaniladi. Gaz balonlarini gaz bilan to'ldirish uchun anchagina yo'l bosilib olib kelinadi. Ko'pik qilib tekshirishimiz kerak. Bu chayqalib netib kelgandan keyin gaz yana bitta nishatadi, shishadi, kengayadi. O'zi hep gelip koyup kendinde yarım saat, bir saat demak, gaz balonlarini ham olib kelingandan darhol ishlatmasdan ozgina vaqt bo'lsa ham kutib keyin ishlatish lozim. Aks holda yong'in kelib chiqishi mumkin. Uchrashuvda hozir ana shunday isitish moslamalaridan noto'g'ri foydalanish natijasida kuchli yong'in va is gazdan zaharlanish holatlari kuzatilmoqdaligi alohida ta'kidlanib, yuzaga kelayotgan bu kabi voqealarga ko'p holatda fuqarolarning be'tiborsizligi sabab bo'lmoqdaligi ta'kidlandi. Uchrashuvda aholi tomonidan berilgan savollarga to'liq javob berildi. Shundan so'ng aholi xonadonlariga ham borilib, targ'ibot ishlari amalga oshirildi. Xonadon egalarining oshxonada foydalanayotgan gaz plitalari va gaz balonlari, dudbronlari tekshirildi va dudbron o'rnatilmagan xonadonlarga uni o'rnatish lozimligi aytildi. Shuningdek, gaz moslamalari va gaz balonlari ham tekshirildi. Yong'inning oldini olish har birimizning vazifamiz ekanligi tushuntirilib, o'z xavfsizligimizni ta'minlashda ana shunday muhim qoidalarga amal qilish kerakligi tushuntirildi. Joylarda bu kabi targ'ibot tashviqot ishlarini tashkil qilishdan ko'zlangan asosiy maqsad albatta fuqarolarimizni turli xildagi favqulodda vaziyatlardan himoya qilish va favqulodda vaziyat sodir bo'lganda qanday choralar ko'rish lozimligi haqida tushuntirish ishlari berish orqali ularni salomatligi va tinchligini saqlashdan iboratdir. Tumanimizda bu kabi targ'ibot tashviqot ishlari davom etadi.